qayerga murojaat qilsak bo'ladi? Hozir endi bir ozroq shu narsani informatsiya berib olay. Qo'llar ko'karib ketgan, vapsi eshik ochilmaydi. Odam bo'yi qor, mashina yo'lda to'xtab qolgan, yo'l ko'rinmaydi. Kimchasidan odam kelsa, nasib bo'lsa, xudo xohlasa chiqib ketamiz. Assalomu alaykum aka-ukalar, opa-singillar, o'zbek, tojik, qirg'iz aka-ukalarga, opa-singillarga xullas sizlarga predupredjeniye bermoqchiman, shu granitsaga bormoqchi bo'lgan. Xullas do'stlar, ko'pchilik registratsiyani so'radi mendan, qayerga qildirasiz, qanday qayerga borsak bo'ladi, qayerga murojaat qilsak bo'ladi. Uzr endi bir ozroq shu narsani informatsiya berib olay. Так что mana sizlarga o'zim qildiradigan aniq javob dalillari chiqadigan, to Peter i Moskva telefon qilinglar. Bildingmi? Begona qilmanglar, sog' bo'linglar. Mana xumpar. Bor. Qo'yingda boq, bor, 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 bor. Xullas do'stlar, mana shu granitsaga ko'pchilik eksim pulini ekonom qilaman deb shu mashinalarga borib, ko'pchilik sarson bo'lyapti. 2-3 kunlab granitsani o'ziga qo'yib ketishyapti. Dokansa yetib borish olmayapti, chunki hamma yerda Rossiyani ves granitsalarga juda ham katta qor bosib qolgan mashin qatori. Так что meni obunachilarim ham hozir ko'p videolar jo'natdi. Shu videolardan hozir bitta sizlarga lavha qo'yib bermoqchiman. Bu realni iloji bo'lsa iltimos yosh bolalar bilan chiqmanglar granitsaga, chiqsalaring ham mana shu samolyotda yoki poyezdlarda shu 2000 rublda ekonom qilmanglar. Spokoyno borib kelinglar. Так что videoni ko'ramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana aytmoqchiman sizlarga iloji bo'lsa mana shu rolikda Telegram, Imo, WhatsAppdan tarqatinglar. Savob uchun iloji bo'lsa. Mayli, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana biz hozir kecha chegaraga keldik. Hozir Azinkidan chiqdik. Azinkidan chiqdik. Bu yerda qor, odam bo'yi qor. Mashina yo'lda to'xtab qolgan, yo'l ko'rinmaydi. O'tiribmiz mana mashinada. Yordam kutib yinchasam. Maslahat bermayman, shu qorlar tugab ketguncha chegaraga chiqish maslahat bermayman. Orqada qita 5-6 ta mashinalar bor. Oldi tomonda 2 ta mashina. MCS'dan odam kelsa, nasib bo'lsa, xudo xohlasa chiqib ketamiz. Hech kimga maslahat bermayman hozir. Qorni ham ko'rsataman, iloji boricha tushib. Xo'sh. 2 soat vaqt o'tdi. MCS'dan traktor jo'natishgan. Yo'l tozalayapti. Так, сонан веда ларгус трупты. Орды корыслар из мума. Оркада машина трупты. Потом дошли, куры не апты, куры не апты, блин, адам ол. Анам ветта. Их-то трактор ишли апты. Вообще жесть просто. Молодец, давай дальше. Yuqorida turibman. Qo'llar ko'karib ketgan, вообще. Это жизнь просто. Orqada ko'rsam, bir qator mashina terilib ketgan. Odam xuddi shu ahvol. Mana pastda yo'l. Eshik ochilmaydi.